yana handalak. O'zbekiston telekanali. Kavşanganınız kavşangan eken ya. Tezleştirin, tezleştirin. Bu karınam yarışken yarışar eken. Kadı kamat gelişken adam olsa onunla kork. Burası savlat bağışlar eken. Biz bu koşunu yokuşa gelirken olsa aşıkça yük. Yürekke yük, ayakka yük. Yakında işkona tamamından hizmet seferi gibi varsam kulağı kesen arttırıp gitti. Kimdir samolyotdan desa yana kimdir shamollatgansiz deb aql o'rgatyapti. Men aytaman bir doktorga ko'rining, desam, mana gapimni olmasdan kim nima desa shu dori ekan, darmon ekan deb qo'yadi. Mana yaqinda bittasining gapiga kirib, oq piyozni suvdan tomizgan ekan qulog'iga, qulog'i umuman shang'illab qoldi. Endi o'zim majburlab olbormasam doktorga. Go'yo men aybdorday bo'lib qoldim xizmat safariga jo'natdim. Yaqinda ham mayli, endi ko'zday qo'shnim bo'ladi. Qo'shnichilik haqqi degan gap bor. Lekin bosh og'rig'i bo'ldi, to'g'risini aytsam. Bo'la qoling ey. Tezlashtiring. Bo'ling, tezroq bo'ling, kutib qoldilar. Qo'shni, siz xijolat bo'lmang. Xizmat safari bir bahona. Aslida bu ancha oldin boshlangan edi. Mashina oldilar-yu, piyoda yurishni unutilib qo'ydilar. Hattoki bir qadam joyga qo'shnim kelgan, mashinada chiqadigan bo'ldilar. Mana oqibati. Uyda qolgan kunlari og'izlari tinim bilmaydi. Tezroq bo'ling, qoldirib sizni. Doktorxona yopilib qolmasin. Voy qulog'im. Gap qulog'da emas, qorinni yo'qotish kerak, qorinni. Kallangiz gavdangizdan katta to'ba qildim. Bir otim noscha aqlingiz yo'q, ha? Qorinni yo'qotsam, ovqatni qayerdan yeyman? Lekin quloqqa qorin nima aloqasi bor? Yaqinroq keling, yaqinroq keling, yaqinroq keling. Aqlli ish qilaylik. Mana bitta ish kam bo'ldi mana. Ana endi o'xshadi. Nima qilganingiz? Vahimangiz juda baland. Yo'lda biror bir ko'ngilsizlik ro'y berib, oyoq poyog'i uzatib yuborsangiz, deyman, iyangiz tushib qolmasin. Nafasingizni yel olsin. Nafasni yel olsa olsin, quloqni yel olmasin. Sekin. Bularga yursam ko'chada hamma menga qaravoratda, boshqacha bir yo'li ko'rayapti buni. Sizga kulturni bir chiroyli yo'li kerak-da. Boshqa yo'li ham bor. Pichoq bormi? Pichoq bering menga. Nimada pichoq? Pichoq ham bor ekan. Ikkita quloqingizni kesib beraman qo'lingizga. Xohlaganingizda bir oltiga chiqib qilib boraverasiz. Yuring. Ye, bunaqangi kasal inqillamay yuring. Men inqillagan kasalni yoqtirmayman. Inqillamay chaqqon-chaqqon yuring. Piyoda yurishda ham foydasi bor yurakka. Kuyovmi? Ya, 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 Zokir aka, Ortiq aka, qandaysizlar? Qandaysizlar o'zi? Ha, kuyov, tinchlikmi? Ha, tinchlik. Kecha qo'shnining to'yida rosa itbaliqqa o'xshab yayrapmizda. Mana endi oqibati bosh yorilgidek og'riyapti. O'zingiz ham tekin bo'lsa, lomni yutadiganlar xilidansiz-da. Ortiq aka, quloqqa nima bo'ldi? Bir kasal ko'rdiga ham bormaysiz. Ularni oldilaringga chiqayotgandim o'zi. Huzurda balnisaga boryotuvdik. Yuring. Yo'q, shoshilmanglar, Ortiq aka. To'xtang, to'xtang. Bitta zo'r taklif bor menda. Ajoyib bir taklif bor. Yuring. Bor, uyga o'tamasin. Shoshilmang, Ortiq aka, shoshilmang, Ortiq aka. Nima taklif? Shu meni ichimdagi sirlarimni sotib olasizlar. Ye? Sizdagi sirizni qanaqa sotib olamiz? Buning uchun oldin bitta yarimtaga eriysizlar. Keyin men mast bo'laman. Ana undan keyin ichimdagi bor sirimni sizlarga aytaman. Bizni ko'rinmay, istig'for. Yo'q, yo'q, Zokir aka, ko'ryapsizmi? Ye, ye.
جاهل کمی یه زاکر که ده یارم تگه نمی ای احتیاط بولینلر ات تاغن دکتر کلاق نه یومان دی پردازه نه پاک ایت تیش بکوی مسل ممکن می دکتر؟ ممکن که السلام علیکم و علیکم السلام یخشم سیز سال از یخشم تیچ مسل یه از یزکی دکتر این راز بیره بکم بگید تیشکی بسو خواه تیشکی بسو الله اکبر باری یتیم کلی من از بر دقیقه گه بر منت یه بر دقیقه اینکی دقیقه که نیم هست باری یتیم کلی که اینگر بشه همست یه خلاص داره؟ این نبسی یه خلاص آدم حالا قایده همه گه برخل باری یتیم کلی که اینگر بشه همست یتیم کلی این با مثل قره میمنم کور میمنم خب اصد دوزمه خب ممکن ما دکتر همه گپ باشته یا پولیز بلند کرسطی خیر از آریم یا من هیچ خیرم آرمه ایده دکتر من خوشنم بیمار خوشنم ناب کلودم چون رخصت رو دگنه کرودم آدم کلی که مثلا بیمار چقری آدم نگه حیران سن بوده حاضر ممکن بود دکتر؟ ممکن کلی کلی من هم بیمار ای یخشی بیا قوتیم بیا قوتیم قوتی رکنس قوتی قوتیم بیا قوتی رکنس قوتیم ایگلی ایگلی اکتا قول چیروب ایگلی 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 قول یرگه قول اش پال گیتی تیسی قول ها ایگلی ایگلی پال گیتی تیسی ها پریونیز دن بیا قوتیم بیا قوتی رکنس یکی شده خیر گه جایلشت گور بالدم تون بشکنه خیلی گه ماست شنو گور بالد کنه که ماست تیکش رفت دلم دو اما ایل کلاخ شنگل یپ دم دیم شنگلشم گپ زنگل ونگل لب گیتی یپ دی کلاخ همه اصلا قارنده قارنده یو قچ گرک یشنگ مسلم فاروق بولنس یشنگ این اینی بیشتی تشنگ سلام از سلام از این گفنیز بر جایدن چطه من هم ایتادم کارم نندیب دکتر دیمه دیدن شو دیده دیم آره ولی من گرین گینن وانو وزم دوالی مست من داری یه دار پاری که یه مست دکتر من وزم بلر من بیاغنم من یه قوی برین بابت صاحب بلین تاب بابت مایده من صاحب بلین ایه من یه قوی برین بیاغنم من یه قوی برین گرین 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 خیرله ده یورپ سیز اکیش بوب کتی اونا قپنی بیما یعنی اوترمنگ اینده بولده قلین نماله کتر یورپ سیز شوز آدم ده آزدرت دیدیو این او بنار سوال ده منه یول ده یوگرگم ده اوچه پاسم اگه یوگرگم پیتم ده ایمن ده آلما پامیدار سبز یه بیا خالنگیر نفسینگز گه اوچ چوچو ترینگ سترت که کچ بولده Başladık mı bu masayı? Durun. Yukarı göster. Durun sırtkı. Dikkat kılamız. Hayırlanamız. Mırş! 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 Sırtkı. Aman yürüyüş forması da masman. Siz için geldim bana. Sağlığınızı öyle sesçi. Dikkat kılamız. Bu oldu. Formada bulmasaydı, et de formada bile boşlayımız. Gittik. Start! Start! Dikkat! Tayyarlanamız! Yugur! Tigirmandı başka çıbarıp kesen buldu mu? Yugur!
Kimdiki? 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 Ortak aka! Ey yenge! Ha kim var? Ha kelin kelin, assalomu alaykum. Kelin. Yaxshimisiz, yaxshi o'tiribsizmi? Rahmat Xudoga. Keling. Ha, keldim. Endi men shu sizlarga besh ketmadim-da. Bu bir gap eshitib qoldim menga. Qoyil qolmadim sizlarga. Doimi mana shunaqa gaplarni qo'shnilardan, ko'chada odamlardan eshitib yuraman. Aslida ular bizlardan eshitish kerak bunaqa gaplarni. Nima gap eshitib keldingiz yana bir pasta? Yanga. Bu ortiq akam ertalablari yugurib qayerlargadir borib katta miqdorda pul olib kelayotganimish. Rostmishiga? Obbo, endi shu gap chiqibdi de. O'zi yugurishlari mahallada mingta gap bo'ldi. Sport bilan shug'ullanyaptilar. Sport? Qanaqa sport? Shunday qorinli odam sport bilan shug'ullanadimi? Yangi siz ham olib qochasizda. Doktorga borgan ekanlar, doktor aytibdi, qorin yo'qotish uchun yugurish bilan shug'ullaning deb. Yuguryaptilar har kuni ertalab. Doktor aytganmi? Ha, endi nima bo'lganda ham ehtiyot bo'lgan yaxshi. Tag'in yuguraman deb ko'chada paq etib yiqilib, qorni tarsib yorilib ketmasin deyman-da. Yer uchun. Hazil, hazil. Shunga ham jahl qildingizmi? Kimdiki? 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 Bonca, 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 bonca. Sportchilarga shon sharaflar. Sog'liq qanday? Yettilab turganga. Xudo beradi deydi-yu. Ha, xalqimizda shunday yaxshi. Yo'q akan, mana. Salanchi. Hozir men burilishdan topdim. Topib oldingizmi? Buni salang. Kimniki, kimniki desam hech kim bilmaydi. Hech kim yo'q ekan. Salang buni. Buni ro'zg'orga ishlatmayman. Buni ana Oliya momo bor-u. Shunga berib yuboraman. Hech kim yo'q, savob bo'ladi. Tabriklayman. Sizdan nafaqat jismoniy, balki ma'naviy sog'lomlik ham paydo bo'pti. Raqa. O'zgarish bor. Tabriklik bor. Mayli, nech pul bo'lsa ham shunday qilamiz. Menga qarang. O'zingiz qayerga boryapsiz hozir? Men bir ukol urdirib kelay. Ha, u poliklinikagami? Yo'q, qo'lga. Ukoldan yugurganda foydasi katta. Qani? Bo'pti, mayli. Qo'shnimni bu yugurish odati o'zini samarasini berib, uni qorni kichraya boshladi. Lekin uni qorni haqidagi gap-so'z, u haqidagi gap-so'z mahallada kundan kunga ko'paya boshladi. Qo'shnimni yugurish odati bir shov-shuv bo'lgan bo'lsa, bir joydan ustma-ust bir o'zi 2 marta pul topib olishi bu umuman sensatsiya bo'lib ketdi. Qo'yamiz bo'lmasa, yugurgan vaqtda ortiq qardan pul topayotgan ekan. Yuguryapman deyapti. Men ham yuguraman, ortiq shoshmay tur, ortiq. Ha, qo'shnilar. Tinchlikmi? Chapamiz.
pul meniki. Halol qilimni men bir xohlagan joyimga qo'yadi deymanmi? Yo'q, teng bo'lamiz. Bo'lmaga bo'lish kerak edi yo'q. O'rgandim men bunaqangi sport sevarlardan. Omadni qarang. Qo'shnim yana pul topdi. Lekin bu gal ko'chadan emas. O'z javonida o'zini qorni tufayli o'ziga sig'may qolgan kostyum shimi yaqinda kiyib ko'rsa o'ziga loppa loyiq kelibdi.